Qarang, xalq orasida buni erkaklar giyohi deb atashar ekan. Asli bu bilasizlarmi nima? O'sha odamlar ahamiyat bermaydigan, nazarga kirmaydigan temir tikon, do'stlarim, temir tikon o'ti. Juda kerakli giyoh bu narsa. Ayniqsa markaziy asab tizimiga juda katta ta'sir qiladi. Jizzaklikni yo'qotadi, shahvatni ko'taradi, prostatitni davolaydi, do'stlarim. Ayniqsa kattalar uchun juda katta foydasi bor. Faqatgina mumkin bo'lmaganlar, homiladorlar iste'mol qilmaydi. Qon bosimi past odamlar iste'mol qilmaydi. 5 yoshgacha bo'lgan insonlar iste'mol qilishmaydi, do'stlarim. Peshob haydovchi, buyrak tosh tuzidan haydovchi, qumni tozalovchi, qon bosimini tushiruvchi, ayollarda ham oy ko'rish siklini tartibga soluvchi, bachadonni tozalovchisi, do'stlarim. Endi buni to'rt xil mizoj uchun, to'rt xil tabiatli insonlar uchun retseptlarni aytaman, yozib olinglar. Birinchi, sovuq quruq odamlarga, dangasa, ko'p uxlaydigan, qo'rqoq, judayam harakati kam odamlarga temir tikondan bitta choy qoshiqchasini olinadi. Albatta, tuyib yoki quritilgan holat yoki qirqib yangisini. Zanjabil 2 chimdim, dolchin 1 chimdim, asal choy, ya'ni kichkina choy qoshiqchada asal choy qilib 300 mg suvga 20 minutga damlab qo'yamiz va iliq holda 2 mahal 2 ga bo'lib ertalab kechqurun iste'mol qilinadi. Sovuq qo'l odamlarga, semiz, sust, ko'p terlaydi, juda kam harakat qiladi, hazmi yo'q, asabiy, hech narsa yoqmaydi, ozishni xohlaydi. Bitta choy qoshiqchada temir tikonni oladi. 5 dona qora mayiz soladi. 1 chimdim qora murch tashlab qo'yadi. 300 gram suvga 20 daqiqa damlab qo'yadi va 2 mahal 2 ga bo'lib iste'mol qiladi. Uchinchisi, issiq quruq odamlar. Ya'ni asabiy, judayam tez qizishib ketadi, salga portlab ketadigan, asabi tez qo'zib ketadi, tez soviydigan odamlarga. Bitta choy qoshiqchada buni ham solamiz. Arpani suviga 200 mg arpani suviga solamizda, bir tomchi limon suvi tomizib qo'yamiz. 5 minut past olovda yengil qaynatib olamiz. 2 ga bo'lib, 2 mahal ertalab kechqurun och qoringa ichib boriladi, do'stlar. Issiq qo'l odamlarga, quvnoq, kuchli, quvvatli, ammo g'azablanishga moyil. Temir tikonni bir choy qoshiqcha oladi, rayhon bargi bilan 3 dona yangi rayhon bargiga solib 20 minut damlab ertalab nahorga ichib tursa kifoya qiladi, do'stlarim. Hech qachon kasal bo'lmanglar, gazini bosinglar, omad.